Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Krasnodar Toshkent, Rostov-na-Donu Toshkent, Saratov-Toshkent yo'nalishi bo'yicha avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Krasnodardan, Rostovdan, Saratovdan Krasnodarga yaqin bo'lgan Sochi, Anapa, Simferopol, Stavropol, Qrim, Novorossiysk, Gelenjik shaharlaridan, Rostov-na-Donuga yaqin bo'lgan Mariupol, Donetsk, Lugan shaharlaridan bizning avtobuslarimiz orqali vatanga qaytishingiz mumkin. Rossiyskiy raqamimiz +7 960 285 75 75. O'zbekiston raqamimiz esa 90lik kodi bilan 268 53 13 raqamlari orqali bog'lanib, o'zingiz uchun joy yozdirishingiz mumkin. Dokumentlarida muammosi bor vatandoshlarimizni ham muammosiz olib ketamiz. Sizlar ham bemalol qo'ng'iroq qilib o'zingizlarga joy yozdirsanglar bo'ladi. O'zbekistonda Rossiyaning juda ko'plab shaharlariga avtobuslarimiz qatnayapti. Bemalol O'zbekistondan qaytmoqchi bo'layotgan hamyurtlarimiz ham bizning avtobus xizmatlarimiz orqali Rossiyaning istalgan shaharlariga borishingiz mumkin. Videoga like bosishni unutmanglar.